А мы все дальше живем, курим и пьем, девок. Kim bu? Qo'shnim. Sportsmen. Sanlan dastalaringdan uyqu bormi? Chakib oldilaringmi? Yo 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 yo. Nimaga telefon qilsam, ko'tarmayapsanlar? Hasan aka, bu xonada antenna olmaydi-yu. Chakib olganmisiz? Ma, qazidan yechi. Hasan aka qazi jig'ildonni qaynatadi-da. Ayron bo'lsa maza qilib ya. O! Ma unda tarvuzdan yechi. Bu tarvuz emas u, Hasan aka. Nima unda? Hasan aka, man chak olgan deb o'ylayapsizmi?